bilen oldun, töylədə hoşbazlıqlar edin. Hazır ki paytda şu Qurtobxona kafesini 2016 yılda açgan edim. Bu Qurtob özü Tojikistonda milli taomi. Tojikistonga borib, onam bilan birga o'sha yerda o'rganib, tovuqlarni ham o'sha yerdan olib kelib ochgan edik. Ozgina kamchilik bo'lgan edi o'sha paytda. Texnikalar yetmagan paytda biza ozgina yoqgan edik-da. Keyin yo'q ishlar yetakchisi, hokim yordamchisi kelgan paytlarda nima uchun yopdingizlar degan paytlarda biza shu texnikalar kamligi uchun yoqgan edik degan edik. Yo'q, qaytib ochinglar, men sizlarga yordam beraman deb. Grill aparat, keps aparat, xolodilnik shunaqa narsalar berganlar, keyin qaytib o'chib, yana nima bo'lib, ishimiz paydo bo'lib, shu ishni qaytib o'chganiga. Hozirgi paytda shu mahallamizga shunchalik mehr qo'yganimizdaki, men o'z ishchilarni ham shu mahalladan olganda biz. Hozirgi paytda ikkita ishchimiz bor shu mahallaning ichida, ikkitasi boshqa mahalladan, jami 5 kishi ishlaymiz. Hozirda ikkita xonamiz bor. Har birida 20-tadan odam ketadi. Hozirgi paytda ham turistlarga ham o'zimizni odamlarimizga xizmat qilishga sharoitimiz bor. Hozirgina joy kamlik qilibdi. Xudo xohlasa bu yildan yozgi joy ahvolimiz hovlida yana ishimizni kengaytirmoqchimiz edi.